Bugun men pensionerlar uchun kuzgi ustama bo'yicha juda muhim tafsilotlarni tushuntirib beraman. Chunki bu masalada bitta kichik xatolik ham pulingiz vaqtida tushmasligiga, ustama noto'g'ri hisoblanishiga yoki umuman e'tibordan chetda qolishiga sabab bo'lishi mumkin. Bu ma'lumot nafaqat pensionerlarning o'ziga, balki ularning farzandlari, nevaralari, vasiylari va oilasida keksa insoni bor har bir odamga tegishli. Hozirning o'zida kanalga obuna bo'lib qo'ying, videoga like bosing. Chunki men bugun ko'pchilik o'tkazib yuboradigan, lekin amalda juda katta ahamiyatga ega bo'lgan jihatlarni birma-bir ochib beraman. Men avvalo masalaning ildizini oddiy tilda tushuntiraman. Pensionerlar har yili turli indeksatsiyalar, qo'shimcha to'lovlar, kompensatsiyalar yoki mavsumiy ustamalar haqida eshitadi. Lekin muammo shundaki, hamma ham qaysi to'lov avtomatik berilishini, qaysi biri uchun ariza kerakligini, qaysi biri faqat ma'lum toifadagi pensionerlarga tegishli ekanini aniq bilmaydi. Natijada odamlar hamma pensionerga tushadi deb kutib o'tiradi. Keyin pul tushmasa, kech bo'lgachgina sababini izlay boshlaydi. Oldin ko'p hollarda pensionerlar asosiy pensiya miqdori bo'yicha umumiy oshirishni kutar edi. Ya'ni pensiya indeksatsiya qilinsa, odam bank kartasida ko'proq pul ko'rardi va shu bilan masala tugardi. Hozir esa vaziyat biroz murakkablashgan. Ayrim qo'shimchalar asosiy pensiyaga qo'shilib ketadi. Ayrimlari alohida satr sifatida ko'rinadi. Ayrimlari esa faqat hujjat tasdiqlangandan keyin beriladi. Mana shu joyda eng katta chalkashlik boshlanadi. Kuzgi ustama deganda hamma joyda bir xil narsa nazarda tutilmasligi mumkin. Ba'zi hududlarda bu isitish mavsumi, kommunal xarajatlar, ijtimoiy yordam yoki mavsumiy kompensatsiya bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Ba'zi holatlarda esa bu oddiy indeksatsiya yoki pensiyaga qo'shimcha to'lov sifatida talqin qilinadi. Shuning uchun men har doim shuni aytaman, nomiga emas, to'lovning shartlariga qarash kerak. To'lov kimga beriladi, qancha muddatga beriladi, avtomatikmi yoki ariza asosidami, daromad hisobga olinadimi, yashash manzili va ro'yxat muhimmi? Mana shu savollar javobini bilmasdan turib xulosa qilish xavfli. Endi eng muhim o'zgarishlarga o'tamiz. Avval odamlar ko'proq qog'oz hujjatlar bilan yurardi. Mahalla pensiya bo'limi, bank, ijtimoiy xizmat, kommunal tashkilotlar orasida ma'lumot almashinuvi sekinroq edi. Bugun esa ko'p ma'lumot elektron bazalar orqali tekshiriladi. Bu bir tomondan yaxshi, agar ma'lumotlar to'g'ri bo'lsa, pensioner ortiqcha yugurmaydi. Lekin ikkinchi tomondan xavfli. Bazada ism, familiya xato yozilgan bo'lsa, pasport ma'lumotlari yangilanmagan bo'lsa, yashash manzili eski ko'rinsa yoki bank rekviziti noto'g'ri bo'lsa, to'lov ushlanib qolishi mumkin. Masalan, men ko'p uchratadigan vaziyat, pensioner kartasini almashtirgan, lekin yangi karta yoki hisob raqami tegishli tizimga vaqtida tushmagan. Odam pulingiz keladi deb kutadi. Lekin amalda to'lov eski hisobga yo'naltirilgan yoki qaytgan bo'lishi mumkin. Yana bir holat, pensioner boshqa tumanga ko'chgan, lekin ro'yxat yoki yashash manzili bo'yicha ma'lumot yangilanmagan. Mavsumiy yoki hududiy ustama aynan ro'yxatdagi manzilga qarab belgilanadigan bo'lsa, bunday pensioner bir necha hafta yoki hatto oy davomida masalasini hal qila olmay yurishi mumkin. Yana bir o'zgarish shundaki, ayrim to'lovlarda oilaviy holat, parvarishga muhtojlik, nogironlik guruhi, yolg'iz yashash, daromad darajasi yoki boshqa ijtimoiy mezonlar muhim bo'lib qoladi. Ya'ni men pensionerman, demak menga berilishi kerak degan yondashuv hamma holatda ishlamaydi. Men buni adolatsizlik deb emas, amaliy qoida sifatida tushuntiraman. Har bir to'lovning o'z huquqiy asosi va o'z mezoni bor. Agar mezonlarni bilsangiz, huquqingizni himoya qilasiz. Bilmasangiz, sizga tegishli pul ham yoningizdan o'tib ketishi mumkin. Birinchi navbatda eng kam pensiya oladigan pensionerlar alohida e'tiborli bo'lishi kerak. Chunki ko'pincha qo'shimcha yordamlar aynan daromadi past, ijtimoiy himoyaga muhtoj, yolg'iz yoki yordamga muhtoj keksalarga qaratiladi. Agar sizning pensiyangiz kichik bo'lsa, har bir yangi ustama yoki kompensatsiya siz uchun sezilarli farq qiladi. Masalan, pensiya miqdori 900 ming so'm atrofida bo'lgan odam uchun 1 ming yoki 1 ming so'mlik qo'shimcha ham dori-darmon, non, kommunal to'lov yoki transport xarajatida katta yordam bo'ladi. Ikkinchi toifa nogironligi bo'lgan pensionerlar. Agar pensioner yoshga doir pensiya oladigan bo'lsa, lekin sog'lig'i sabab nogironlik guruhi ham mavjud bo'lsa, ayrim to'lovlar bo'yicha qo'shimcha huquqlar paydo bo'lishi mumkin. Bu yerda eng ko'p uchraydigan muammo shuki, nogironlik hujjati bor,
lekin tizimda muddat tugagan deb ko'rinadi yoki qayta ko'rik natijasi yangilanmagan bo'ladi. Shuning uchun hujjatning muddati, guvohnoma, tibbiy xulosa va tegishli bazadagi ma'lumot mosligini tekshirish kerak. 3-toifa yolg'iz yashaydigan pensionerlar. Amalda yolg'iz yashaydi degan ibora oddiy hayotdagi ma'nosi bilan hujjatlardagi ma'nosi bir xil bo'lmasligi mumkin. Masalan, bu aslida uyda yolg'iz yashaydi, bolalari boshqa shaharda. Lekin uy daftarida yoki ro'yxatda hali ham farzandi yoki nevarasi turibdi. Natija tizim bu pensionerni yolg'iz deb ko'rmaydi. Shunday vaziyatda ustama yoki ijtimoiy yordam rad etilishi mumkin. Men bunday holatda avvalo ro'yxatdagi shaxslarni aniqlash, yashash joyi bo'yicha ma'lumotni tartibga keltirish va mahalla orqali haqiqiy holatni tasdiqlatishni tavsiya qilaman. 4-toifa qishloq joylarda yashaydigan pensionerlar. Chunki ayrim hududlarda isitish, yoqilg'i, ko'mir, gaz ballon, transport yoki tibbiy xizmatga borish xarajatlari shaharga qaraganda boshqacha bo'ladi. Kuzgi mavsumda ayniqsa ko'mir, o'tin, gaz, elektr va tomorqa bilan bog'liq xarajatlar ortadi. Agar hududiy dastur yoki mahalliy yordam mavjud bo'lsa, bu pensionerlar albatta o'z mahallasidan, ijtimoiy xodimdan yoki pensiya bo'limidan aniqlik kiritish kerak. Endi aniq hayotiy misollarga o'tamiz. Tasavvur qiling, 6 yoshli Akmal ota oyiga 1.200.000 so'm pensiya oladi. U bank kartasi orqali pul oladi. Yashash manzili o'zgarmagan, hujjatlari joyida. Agar kuzgi ustama avtomatik beriladigan to'lov bo'lsa va u umumiy pensionerlar ro'yxatiga kirsa, Akmal ota qo'shimcha ariza bermasdan kartasida pensiyadan tashqari alohida to'lovni ko'rishi mumkin. Lekin u baribir SMS xabar, bank ilosi yoki bankomat orqali tushum nomini tekshirishi kerak. Chunki asosiy pensiya oshganmi yoki alohida ustama tushganmi? Buni ajratib bilish keyingi oylar uchun muhim. Ikkinchi misol, 72 yoshli Nazira opa 907.000 so'm pensiya oladi. Lekin u o'g'lining uyida ro'yxatda turadi. O'zi esa boshqa mahallada yashaydi. Agar qo'shimcha ustama yashash joyi yoki mahalla ro'yxati asosida berilsa, Nazira opa e'tibordan chetda qolishi mumkin. U men shu yerda yashayman deb aytishi yetarli bo'lmaydi. Amalda mahalla dalolatnomasi yashash holatini tasdiqlovchi ma'lumot yoki ro'yxatni to'g'rilash talab qilinishi mumkin. Bu holatda vaqtni bo'y bermaslik kerak, chunki ariza topshirish muddati bo'lsa, kechikish pulni keyingi oyga surib yuboradi yoki umuman rad javobiga olib keladi. 3-misol, 35 yoshli Sobir aka pensiyasini naqd shaklda oladi, chunki u bank kartasidan foydalanishni bilmaydi. Uning farzandlari boshqa viloyatda. Agar to'lov faqat karta orqali yuborilsa, Sobir aka qo'shimcha to'lovni olishda qiynalishi mumkin. Bunday pensionerlar uchun eng to'g'ri yo'l ishonchli yaqin qarindoshi bilan birga bankka borib, karta holatini tekshirish, PIN kodni xavfsiz saqlash, SMS xabarnomani ulash va begona odamga kartani bermaslik. Men ayniqsa shu joyda ogohlantiraman. Hech kimga karta raqami, kod, SMS parol, pasport nusxasini keraksiz joyga yubormang. Ustama bahonasida firibgarlar ko'payadi. 4-misol. 70 yoshli Dilbar opa nogironlik guruhi bo'yicha qo'shimcha huquqqa ega. Lekin oxirgi tibbiy qayta ko'rikdan keyin hujjatini yangilamagan. U o'ylaydi, menga oldin ham berilgan, demak yana beriladi. Lekin tizimda ma'lumot eskirgan bo'lsa, to'lov avtomatik chiqmasligi mumkin. Shu sababli nogironlik, parvarishga muhtojlik, boquvchisini yo'qotganlik yoki alohida maqom bilan bog'liq har qanday ustama uchun hujjatning muddati va bazadagi holat tekshirilishi shart. Endi kimlar nisbatan xotirjam bo'lishi mumkinligini ham aytaman. Agar sizning pensiyangiz muntazam tushayotgan bo'lsa, pasport ma'lumotlaringiz yangilangan bo'lsa, bank kartangiz faol bo'lsa, yashash manzilingiz to'g'ri bo'lsa, hech qanday maxsus maqom bo'yicha hujjatingiz muddati tugamagan bo'lsa, sizda xavf ancha past. Lekin bu umuman tekshirmang degani emas. Eng xotirjam odamlar ham bir kuni karta muddati tugaganini yoki telefon raqami eski raqamga ulanganini bilib qoladi. Agar ustama umumiy tartibda hamma yoshga doir pensionerlarga avtomatik berilsa, sizdan alohida ariza talab qilinmasligi mumkin. Biroq to'lovning nomi, sanasi, miqdori va davomiyligini bilish kerak. Chunki ba'zan odamlar bir martalik to'lovni doimiy ustama deb o'ylaydi. Keyingi oy tutishmasa, meni ro'yxatdan chiqarishdi deb xotirga tushadi. Aslida esa to'lov bir martalik bo'lgan bo'lishi mumkin. Aksincha ayrim ustamalar bir necha oy davom etadi, lekin birinchi oyda ko'rinmasa, darhol murojaat qilish kerak bo'ladi. Endi eng nozik joy istisnolar.
har qanday ustamada istisno bo'lishi mumkin. Birinchi istisno 2 xil pensiya yoki nafaqa bilan bog'liq holatlar. Ayrim odamlar bir vaqtning o'zida turli to'lovlar oladi. Yoshga doir pensiya. Nogironlik bo'yicha to'lov, o'quvchisini yo'qotganlik nafaqasi yoki boshqa ijtimoiy yordam. Qaysi to'lov asosiy, qaysi biri qo'shimcha, qaysi biri ustama olish huquqini beradi. Bu alohida tekshiriladi. Odam o'zi taxmin qilmasligi kerak. Ikkinchi istisno ishlayotgan pensionerlar. Ba'zi to'lovlarda pensionerning ishlashi yoki ishlamasligi ahamiyatga ega bo'lmaydi. Lekin ayrim ijtimoiy yordam turlarida daromad va bandlik holati hisobga olinishi mumkin. Masalan, pensioner rasmiy ishda ishlayotgan bo'lsa, tizim uni daromadli shaxs sifatida ko'rishi mumkin. Bu avtomatik ravishda rad degani emas, lekin qo'shimcha tekshiruv bo'lishi mumkin. Shuning uchun ishlayotgan pensionerlar ham o'z maqomini aniq bilib olish kerak. Uchinchi istisno chet elda vaqtincha bo'lish. Pensioner bir necha oyga farzandlariga ketgan bo'lishi mumkin. Agar pensiya olish tartibi, bank kartasi, yashash manzili va tasdiqlovchi ma'lumotlar joyida bo'lsa, muammo bo'lmasligi mumkin. Lekin ayrim to'lovlar doimiy yashash holati bilan bog'liq bo'lsa, chet elda uzoq turish savol tug'diradi. Ayniqsa pensioner o'zi ariza berish kerak bo'lgan to'lovlarda vakil orqali murojaat qilish uchun ishonchnoma talab qilinishi mumkin. 4-istisno hujjatlardagi imlo xatolari. Bu oddiy tuyuladi, lekin juda jiddiy muammo. Pasportda o'g'iloy, eski hujjatda ugiloy, bankda o'g'iloy tarzida yozilgan bo'lsa, ba'zi tizimlar buni bir odam deb tanimasligi mumkin. Tug'ilgan sana, JSHShir, pasport seriyasi, familiya o'zgargani. Ko'pdan keyingi familiya, bularning hammasi to'lovga ta'sir qilishi mumkin. Men bunday holatda barcha hujjatlarni bir joyga yig'ib, bir xil ma'lumotga keltirishni maslahat beraman. Birinchi nozik jihat. Ustama pensiyaga qo'shilib tushsa, odam uni sezmay qolishi mumkin. Masalan, siz odatda 20 million 5 ming so'm olardingiz, bu oy 20 million 627 ming so'm tushdi. Siz buni umumiy oshirish deb o'ylaysiz. Lekin bu bir martalik kuzgi ustama bo'lishi mumkin. Shuning uchun tushum izohini bilish muhim. Bankdan ko'chirma oling yoki pensiya bo'limidan hisob-kitob varaqasini so'rang. Ikkinchi nozik jihat. Ariza kerak bo'lgan to'lovlarda og'zaki murojaat yetarli emas. Mahallaga aytdim, bankka bordim, telefon qildim degan gaplar keyin dalil bo'lmaydi. Agar ariza topshirayotgan bo'lsangiz, ro'yxatga olingan sanasi. Ariza raqami yoki qabul qilinganini tasdiqlovchi belgi bo'lishi kerak. Men har doim shuni o'zingizda saqlang. Arizaning nusxasini o'zingizda saqlang. Telefon orqali gaplashgan bo'lsangiz. Sana va vaqtni qayd eting. 3-nozik jihat, qarzdorlik yoki ijro hujjatlari. Ba'zi pensionerlarda aliment kredit, jarima yoki sud ijrosi bo'yicha ushlab qolishlar bo'lishi mumkin. Ustama alohida ijtimoiy to'lov bo'lsa, undan ushlab qolish tartibi boshqacha bo'lishi mumkin. Lekin amalda bank yoki ijro tizimida chalkashlik yuz berishi ehtimoli bor. Agar sizga tushish kerak bo'lgan pul to'liq kelmasa, darhol bankdan ko'chirma oling va qaysi asosda ushlab qolinganini aniqlang. 4-nozik jihat, karta muddati tugashi. Ko'p pensionerlar kartaning old tomondagi amal qilish muddatiga e'tibor bermaydi. Karta muddati tugasa, pensiya hisobga kelishi mumkin, lekin yechib olishda muammo bo'ladi yoki yangi karta rasmiylashtirish kerak bo'ladi. Kuzgi ustama to'lanadigan davrda karta almashtirishga to'g'ri kelsa, bankdagi ma'lumot pensiya tizimi bilan mos kelishini tekshirish kerak. Endi men aniq nima qilish kerakligini bosqichma-bosqich aytaman. Birinchi qadam, pensiya tushumlaringizni tekshiring. Oxirgi 3 oy bo'yicha bank ko'chirmasini oling yoki bank ilovasidan ko'ring. Har bir tushum sanasi, miqdori va izohiga qarang. Agar siz naqd olsangiz, pochta yoki to'lov yetkazuvchi tashkilotdan qaysi summa asosiy pensiya, qaysi summa qo'shimcha ekanini so'rang. Ikkinchi qadam, hujjatlaringizni tayyorlang. Pasport yoki ID karta, JSHShir pensiya guvohnomasi, bank karta ma'lumotlari, yashash manzili bo'yicha ro'yxat, agar bo'lsa, nogironlik guvohnomasi. Tibbiy xulosa, yolg'iz yashash holatini tasdiqlovchi ma'lumot, kommunal to'lov kvittansiyalari va telefon raqamingizni bir joyga yig'ing. Bu hujjatlar hammasi har doim kerak bo'lmasligi mumkin, lekin tayyor tursa siz vaqt yutmaysiz. 3-qadam, mahalla yoki ijtimoiy xodim orqali o'z toifangizni aniqlang. Savolni umumiy bermang. Menga ustama bormi desangiz, javob ham umumiy bo'lishi mumkin. Aniq so'rang. Kuzgi mavsum uchun pensionerlarga beriladigan qo'shimcha to'lov bormi? U avtomatikmi yoki ariza bilanmi?
Yolg'iz yashaydigan pensionerlar uchun alohida tartib bormi? Daromad yoki ro'yxat tekshiriladimi? Ariza topshirish muddati qachongacha? Mana shunday savollar masalani tez ochadi. 4-qadam, pensiya bo'limiga murojaat qiling. Agar tushumda farq ko'rsangiz, to'lov kelmasa yoki miqdor noto'g'ri deb o'ylasangiz, og'zaki tortishib o'tirmang. Hisob kitobni yozma so'rang. Arizada shunday yozish mumkin. Menga tayinlangan pensiya va qo'shimcha to'lovlar bo'yicha oxirgi davr uchun hisob kitobni taqdim etishingizni so'rayman. Agar aynan kuzgi ustama bo'yicha savol bo'lsa, arizada uning nomini, davrini va nima sababdan sizga berilishi kerak deb hisoblayotganingizni yozing. 5-qadam, bankdagi ma'lumotni yangilang. Karta faolmi? Hisob raqami to'g'rimi? Telefon raqami sizniki ekanini tekshiring. Ayniqsa farzandlari pensioner o'rniga kata ishlatib yurgan holatlarda ehtiyot bo'lish kerak. Pensionerning puli pensionerning o'z nazoratida bo'lishi kerak. Agar pensioner o'zi bankka bora olmasa, qonuniy ishonchnoma yoki belgilangan tartibda vakillik masalasini hal qilish lozim. 6-qadam, rad javobi bo'lsa, sababini yozma oling. Ko'p odamlar sizga tushmaydi degan og'zaki gapdan keyin taslim bo'ladi. Men buni noto'g'ri deb bilaman. Har qanday rad javobida sabab bo'lishi kerak. Hujjat yetishmayaptimi? Mezonga to'g'ri kelmayaptimi? Ma'lumot bazada yo'qmi? Muddat o'tganmi? Ariza noto'g'ri to'ldirilganmi? Sababni bilsangiz, tuzatish yo'lini topasiz. Sababni bilmasangiz, faqat taxmin bilan vaqt yo'qotasiz. Kuzgi ustama yoki yangi to'lov haqida gap chiqqan paytda firibgarlar ham faollashadi. Men buni alohida aytmasam bo'lmaydi. Hech qachon telefon qilgan notanish odamga SMS kod aytmang. Ustama rasmiylashtirib beramiz. Kartangizni tasdiqlash kerak. Pensiya qo'shimchasi uchun oldindan to'lov qiling. Havolaga kiring degan takliflarga ishonmang. Davlat to'lovlari uchun sizdan Telegram orqali karta kodi so'ralmaydi. Haqiqiy murojaat rasmiy idora, mahalla, bank yoki davlat xizmatlari orqali amalga oshiriladi. Agar pensionerning yoshi katta bo'lsa, farzandlari unga oddiy qoidani tushuntirsin. Telefon orqali hech kimga kod aytmaslik, notanish havolani bosmaslik, kartani begona odamga bermaslik, pasport suratini tasodifiy raqamlarga yubormaslik. Bitta SMS kod tufayli odam butun pensiyasidan ayrilishi mumkin. Bu ayniqsa ustama kutilayotgan davrda xavfli, chunki pensioner pul tushishi uchun kerak ekan deb o'ylab qolishi mumkin. Bugun men tushuntirgan eng asosiy fikr shuki, kuzgi ustama masalasida eng muhim narsa mish emas, aniq shartlarni bilishdir. To'lov avtomatikmi yoki ariza asosidami? Kimlarga beriladi? Qaysi hujjat kerak? Yashash manzili va bank ma'lumoti to'g'rimi? Alohida maqomlar bazada ko'rinib turibdimi? Mana shu savollarga javob topgan pensioner o'z haqini ancha oson himoya qiladi. Men sizga hoziroq 3 ta ishni qilishni maslahat beraman. Oxirgi tushumlaringizni tekshiring, hujjatlaringizni tartibga keltiring. Mahalla yoki pensiya bo'limiga aniq savollar bilan murojaat qiling. Agar pul tushmagan bo'lsa, jim kutmang. Agar tushgan bo'lsa, uning nima to'lov ekanini aniqlang. Agar rad javobi bo'lsa, sababini yozma oling. Shunda siz o'zingizga tegishli imkoniyatni o'tkazib yubormaysiz. Sizning hududingizda kuzgi ustama yoki qo'shimcha to'lov haqida qanday ma'lumot berishyapti? Pul tushdimi, tushmadimi? Ariza talab qilishdimi yoki avtomatik bo'ldimi? Izohlarda yozib qoldiring. Boshqalar ham sizning tajribangizdan foyda oladi. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va yaqinlaringizga ham yuboring. Chunki bu ma'lumot ko'plab pensionerlar uchun juda muhim bo'lishi mumkin.